eleqala tumanidagi guliston ovul fuqarolar yig'inida tadbirkorlikni rivojlantirish aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha o'z faoliyatini boshlagan hokim yordamchisi hamid atabayev dastlab mas'ullar bilan hamkorlikda mahallalardagi har bir oilani xonadonboy tarzda o'rganib bandsiz aholini ish bilan ta'minlash ularga doimiy daromad manbai yaratishga ko'maklashish o'z bizneslarini boshlashda yaqindan yordam berish bo'yicha aniq rejalar tuzib oldi ma'lumot uchun ushbu guliston fuqarolar yig'inida bir ming o'ttiz beshta xonadon mavjud bo'lib unda 1530 ta oila istiqomat qiladi jami aholi soni esa 5880 nafar shulardan bandligi ta'minlangan aholi 219 nafarni jismoniy imkoniyati cheklangan nogironligi mavjud 155 nafarni tashkil qiladi yanvar oyidan boshlab ish boshlagan hokim yordamchisi tashabbusi bilan hozirgi kunda ovulda ishsiz bo'lgan fuqarolarga kredit olish yoki o'zini o'zi band qilish orqali yu nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi hozirgi kunda mahallada ishsiz fuqarolar kredit olish hisobiga hamda o'z o'zini band qilish bir yuz nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi shundan 14 nafar fuqaroga chorvachilik yo'nalishida bittasiga o'z tikuvchilik faoliyatini kengaytirish uchun 30 million so'm imtiyozli kreditlar ajratildi 4 ta fuqaroga asararchilik bo'yicha 120 million so'm kredit ajratildi bir nafar fuqaroga mototsikl va yana bir nafar fuqaroga moto olib berilib fermer dehqon xo'jaliklariga 86 nafar ishsiz fuqarolar ishga joylashtirildi hozirgi kunda mahallamiz homiylar tomonidan kam ta'minlangan oilalarga va boquvchisini yo'qotgan fuqarolarga oziq ovqat va moddiy tomondan yordam ko'rsatilib kelinmoqda Haqiqatan ham ishsiz bandligi ta'minlanmagan fuqarolarga subsidiya asosida issiqxona qurib berish kasb hunar va tadbirkorlikka o'qitish va tadbirkorlikni boshlash uchun hamda boshqa yordam turlari yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilib tegishli chora tadbirlar belgilanyapti va shu tariqa hokim yordamchisi tashabbusi bilan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda ovulda istiqomat qiluvchi uyg'un Rajapoyevga oilaviy korxona tashkil qilish uchun maxsus ma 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 yo'nalish berilib bugun ular temir eshik va darvoza hamda derazalarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganlar buning natijasida uyg'unbekning nafaqat o'zi balki ikki nafar tengdoshi ham ish bilan ta'minlandi endilikda faoliyatni kengaytirish maqsadida tadbirkor kredit olmoqchi bu bilan albatta ishlab chiqaradigan narsa buyumlarining sifati va soni oshib xaridori ko'payadi va shu bilan birga yana qo'shimcha ish o'rni yaratiladi buning uchun hokim yordamchisi o'z vakolatidan kelib chiqqan holda astoydil yordam bermoqda yana bir xonadon egalariga issiqxona tashkil qilish uchun kredit masalasida yordam berildi izzat ro'zimbetov o'zining xonadonidagi tomorqasida 2,5 yarim sotixda bodring yetishtirishni yo'lga qo'ydi issiqxonani tashkil qilishda bankdan 25 million kredit ajratildi va hozirda hosilga kira boshlagan bodringlarni ichki bozorga yetkazib berish orqali o'zlarining daromadiga erisha boshladilar ovulda issiqxona qurish orqali hosil olib o'zining shaxsiy daromadiga ega bo'lish istagida bo'lganlar va issiqxonasi bo'lsa-da uni yanada kengaytirishni niyat qilgan talaygina ulardan yana biri farida sultonovadir ular bugungi kunda o'zlarining tomorqalarida bodring bilan birga limon yetishtirishni ham yo'lga qo'yishgan va shaxsiy daromadlariga ega bo'lmoqdalar kelgusida faoliyatni yanada kengaytirish qo'shimcha issiqxona tashkil qilish orqali aholi bandligini ta'minlashga erishish maqsadida bankdan kredit olmoqchilar albatta bu masalada ularga hokim yordamchisi yordam beradi ovulda faqatgina issiqxona meva sabzavot yetishtirish orqali shaxsiy daromadga erishish balki boshqa sohalarda ham faoliyat yuritishga fuqarolar tashabbus ko'rsatishmoqda gulnoza otajonova bankdan o'ttiz million kredit olib asalarichilik faoliyatini yo'lga qo'ydi hozirda o'ndan ziyod asallari boqish uchun mo'ljallangan maxsus yasalgan qutilar mavjud oilaviy tarzda shug'ullanadigan ushbu asalarichilik orqali ham yaxshigina daromad olishni niyat qilib astoydil harakat qilishmoqda shuningdek ovulda hokim yordamchisi tashabbusi bilan chorvachilik sohasi ham rivojlanmoqda ovulda istiqomat qiluvchi islomboy urinov va nurlan Imanbayevlarga ham bankdan 30 million so'm kredit olib bugun har biri 22 bosh qo'yni parvarish qilishmoqda darvoqe ushbu guliston Novilov fuqarolar yig'inida ko'li chevar ayol qizlar ham bor ulardan biri nilufar bag'ibekovadir nilufar opa 10 yildan ziyod uyda tikuvchilik bilan shug'ullanib kelmoqda ularga hokim yordamchisi tomonidan berilgan yordam natijasida bugun tikuvchilik sexi tashkil qilishga erisha oldilar bankdan 30 million so'm imtiyozli kredit olib zamonaviy tikuv mashinasi va matolar hamda zarur narsa buyumlar olib bugun to'rt nafar ayol qizlarga ham tikuvchilik sirlarini o'rgatmoqdalar mahalla hokim yordamchisiga murojaat qildim muammomni ijobiy hal qilib berishdi o'ttiz million kredit olib faoliyatimni boshladim mashinalar oldim materiallar oldim hozircha ta shogirdim bor kelgusida ish faoliyatimni kengaytirib shogirdlarimni ko'paytirish niyatim bor shu tarzda bugungi kunda guliston ovul fuqarolar yig'inida faoliyat yuritayotgan hokim yordamchisi tashabbusi bilan mahallalarda istiqomat qiluvchi aholining oilaviy tadbirkorligini rivojlantirish o'zini o'zi -uzu band qilish orqali daromad manbaiga ega bo'lishga ko'maklashilmoqda bu esa pirovardida fuqarolarimizning ertangi kuniga ishonch yanada ortishiga hududlarning ijtimoiy iqtisodiy rivo Жter Ya xmat kşich pro.